Odamlardan pul ketgan, hozir bizada shunaqa sharoit. Iltimos qilganinglar uchungina yana скидка qilib berdik. Fevral oyidan boshlab umuman bir sim ham скидка bo'lmaydi. Bu oxirgi imkoniyatinglar. Yana aytaman, fevraldan yana bitta yengillik qo'shilyapti, uni eshitsanglar, вообще xursand bo'lasizlar. Aslida bizani kursimizchi 25 millionlik kursga tortadi, chunki hech qayerda иглотерапия, hijoma, zulu, reabilitologlar darsi, ortoped pediatrlar darsi, shuncha mutaxassis, shu darajagacha o'ylab ko'rganmanki, har bitta bergan bilimimizni sizlarga daromad keltirsin. Hattoki quloq teshishgacha kiritilgan o'quv kursimga. Man bemalol sizlarga ayta olaman, bu kursni bitirib, o'zinglarga bog'liq albatta, bemalol ishlab ketasizlar. Так что dushanbaga ulgurmaganlar yozilib olinglar. Yana 3 ta joyimiz bor ekan. Hozir Xosiyat opanglar bilan gaplashdim. O'quv kursini boshlaymiz.